Otasi bilan his qilgan bolalar tushunadi, chunki ota uyda his qilayotganda просто так o'tirish bu hayot uchun xavfli. Turishinglar kerak oldi. Nimadir qilib qo'lini urib oladi. Sekinroq nafas ol deb qo'yadi eng kamida. Sizlar aybdor bo'lasizlar. Eng опасный joyi bu. Anaqani topib chiqqin deydi. Anaqa nima o'zi deb so'rolmaysizlar, chunki so'rasanglar, "A, sen odamni gapidan xato topyapsan" deb qo'yadi. Katta bo'lib qolding deb. Bo'lmay qayerdaligini ham aytmaydi, ko'zi ko'rsatgan taraf. Ikki marta qo'shnim uyiga kirib ketib qolganman, anaqalar berib turiladi. Qo'shnilarim ham tushungan odam. Men ham yoshligimda chiqqanman sizlarga. Basecamp ish qilayotgan, ha. Anaqani topaman, peshinga chiqaramsiz deb qo'yadi. Qaytib kelaman, ota, anaqani topolmadim desam, hozir men kirib topaman, nima qilaman deydi. Ha, конечно, siz topasiz, u siz bilasiz u nimaligini. Shuni kiradi, birinchi turgan narsa anaqa bo'ladi. Bunday qarab turib, sen qaramagansan-da deydi. Ko'zing ko'r seni o'zi deb turib, ana shundan ham so'kish eshitib.